Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Men Nilufar Anvarovna, Registon o'quv markazining universal filialida ingliz tili fanidan dars beraman. Biz sizlar bilan 4000 English Essential Words kitobining qismlarini, ya'ni unitlarini yodlab kelayotgan edik. Bugun keyingi unitlarini o'rganamiz. 30-chi unitimizga yetib keldik do'stlar. Birinchi so'zimiz above. Above yuqorisida deb tarjima qilinadi. He straightened the sign that was above the crowd. U olomonning yuqorisida turgan belgini to'g'irlab qo'ydi. Ikkinchi so'zimiz ahead. Ahead. If something is ahead or something else, it's in front of us. Ya'ni oldimizda, oldinda, oldimizdagi deb tarjima qilinadi. The blue car drove on ahead of us. Ko'k mashina bizning oldimizda haydab ketdi. Ya'ni old tomonimizda. 3-chi so'zimiz amount, miqdor ma'nosini bildiradi. Can I use my card to pay for the entire amount? Butunlay, demak, to'liq miqdorni to'lash uchun kartamdan foydalansam bo'ladimi? Keyingi so'zimiz believe, ishonch ma'nosini bildiradi. Biror narsaga juda ham qattiq ishonish belief bo'ladi. Gapni ko'ramiz. A preacher or priest should have a strong belief in God. Voizlar va ruhoniylarda kuchli ishonch bor Alloh uchun. Keyingi so'zimiz center. Center. Center bu markaz. The center of something is the middle of it. Ya'ni biror narsani o'rtasida joylashadi. Gapni ko'ramiz. The center of a dartboard is the most important spot. Dart taxtasidagi markaz juda ham muhim bo'lgan joy. Siz bilasiz, kichkina o'qlar bilan biz nishonga olamiz. O'sha nishonga oladigan taxtamiz dart taxtasi deyiladi o'zbek tilida. Inglizlarda a dart board deb ataladi. O'shaning o'rtadagi, ya'ni qizil dumaloq markazchasi, markazi center qismi most important, eng muhim bo'lgan joy hisoblanar ekan. Keyingi so'zimiz common. Common. If something is common, it happens often or there is much of it. Keng tarqalgan, odatdagi tarjimalarga ega bo'ladi. It's common for snow to fall in the winter. Qishda qorning yog'ishi keng tarqalgan, ya'ni odatga kirgan. Keyingi so'zimiz cost. Cost require payment. Ya'ni to'lovni talab qilish, ya'ni narxga ega bo'lish ma'nosini bildiradi. These designer shoes cost more than the regular ones. Demak, mana bu dizayndagi oyoq kiyimlarning narxi qimmatroq turadi bularga qaraganda. Xo'p, keyingi so'zimiz demonstrate. Demonstrate to show, ya'ni ko'rsatmoq ma'nosini bildiradi. She demonstrated her plan to her co-workers. U o'zining rejasini, demak, hamkasb ishchilariga ko'rsatdi. Keyingi so'zimiz different. Different har xil ma'nosini bildiradi. Each of my sisters has a different hairstyle. Demak, singillarimning har birida har xil soch turmagi mavjud. 10-chi so'zimiz evidence. Evidence. Fact or thing that you use to prove something. Ya'ni dalil deb tarjima qilamiz. Dalil. He used the pictures as evidence that UFOs are real. U demak, dalil bo'lgan rasmlarni ishlatdi. Dalilga rasmlardan foydalandi deb tarjima qilamiz. Ya'ni UFO haqiqiy ekanligini isbotlash uchun rasmlarni ishlatdi. 11-chi so'zimiz honesty. Honesty. Halollik. To'g'ri so'zlik, halollik, poklik deb tarjima qilamiz. A courtroom should be a place of honesty. Sud zali halollikka ega bo'lgan joy bo'lishi kerak. 12-chi so'zimiz idiom. An idiom is a phrase with a meaning different from its words. Fraza deb tarjima qilsak bo'ladi o'zbek tiliga. Har xil so'zlardan iborat bo'ladi, lekin uning ma'nosi umuman boshqa bitta so'zni, boshqa bitta ma'noni keltirib chiqaradi. Ya'ni qotib qolgan fraza bo'ladi. The idiom when pigs fly means that something will never happen. When pigs fly, qachonki cho'chqalar uchganda degan fraza bu biror narsaning hech qachon sodir bo'lmasligini bildiradi. Demak, mana bu when pigs fly so'zimiz idioma bo'lib kelyapti, fraza bo'lib kelyapti.
Bunu biz hiç kaçan sodur bu miydi deyip tercüme kalışımız gerek. Kengi sözümüz independent. Independent, müstakil degani. Not controlled by something else. Yani başka bir narsadan nazorat qilinmaydi onu. Hiç kim onu nazorat qilmaydi, o müstakil. She chose to live an independent life in the country. O müstakil hayatını tanladı yaşash uchun davlatda. Kengi sözümüz inside. İçide degan ma'noni bildiradi. The inside of the box was empty. Kutining içi boş edi. Kengi sözümüz jail. Jail is a place to keep bad people. Yomon odamlarni saqlab o'tiradigan joyimiz qamoqxona jail bo'lar ekan. He was sent to jail for taking other people's cars. U qamoqxonaga yuborildi boshqa insonlarning mashinalarini olgani uchun. Keyingi so'zimiz master. Master. A master is a person who is very good at something. Ya'ni biror bir kasbda yoki sohada ustasi bo'lish yoki ustoz bo'lish, ustasi bo'lish desak yana ham aniqroq bo'ladi. My brother is a master of taekwondo. Mani ukam taekwondoning ustasi deb tarjima qilamiz. Keyingi so'zimiz memory. Memory is something you remember. Xotira deb tarjima qilinadi. The memory of my first time in the city will always be the best. Demak, birinchi marta shaharga kelganimdagi xotira eng zo'r xotira bo'lib, har doim eng zo'ri bo'lib qoladi demoqchi. Pocket. Pocket. Keyingi so'zimiz bu pocket so'zi. The part of your clothing where you can keep things. Kiyimingizdagi demak, cho'ntak pocket deb tarjima pocket bo'ladi. Ya'ni cho'ntagimiz, cho'ntaklarimiz pocket bo'lar ekan. Siz u yerda qanaqadir narsalarni saqlaysiz. She always had her hands in her pockets. U har doim qo'llarini cho'ntaklariga solib yuradi. 19-so'zimiz proper. Proper. Proper it's right, to'g'ri degani. It's not proper to throw your garbage on the road. Yo'lda axlatingizni, chiqindingizni uloqtirib ketish to'g'ri emas. Oxirgi so'zimiz sale. Sale. If something is for sale, you can buy it. Ya'ni sotuvdagi deb tarjima qilamiz va siz uni sotib ola olasiz. Everything for sale here is the same price. So, bu yerdagi sotuvda turgan hamma narsa bir xil, demak, miqdorda turadi. Ya'ni narxi bir xil. Bu yerda everything for sale sotuvda turgan hamma narsa deb tarjima qilinadi. Aziz o'quvchilar, biz sizlar bilan 30 unitni birgalikda yod oldik. Inshaalloh manfaatli bo'ladi degan umiddamiz. Sizga yana qanday darsliklar kerakligini kommentlarda yozib qoldirsangiz, biz ularga video olishga harakat qilamiz. Ko'rishguncha.